Аюб. Кайтыш қанчалік яқшы, хеч нема өзгермапты. Бу шайтан! У бу ерді нема қылепті. Худоның алдыда тұрыш үчін келді. Қайоқтан келіепсан? Ер юзының уяғдан буяғыға юріп, айланып чықтым. Унге нема керек? Құлым Аюбны көрдің ма? Ер юзыда унге оқшаған хеч кім йок. У айыпсыз ва салық адам, менден қорқадын, фасықлықдан юз өгірген. Ха, Аюб бекордан бекорге сенден қорқармады. Е-ха-ха-ха! Оның қонадонына, өзіні, бар нәрсесін химоя қылсан кө. Қара, оның мал қойлары бүтін юрт бойлап йойылып кеткен. Хазір ондан бар нәрсесін алып қойгенше, о юзинге қарап сені лаңатлайды. Немалады япты о? Майлы, Аюбның бар бұды сенге. Факат, оның өзіге қаршы қол көтарма. Аюб менеке! Afsusdaman, Phoebe. Phoebe-ning otasi ajoyib inson edi. Uning yo'qligi bilinadi. Kiring, marhamat. Professor Quantum, Chris qanday? Bu Chris uchun juda og'ir fojia. U bobosi bilan juda qalin edi. Chris holida. Uning oldiga bora qol. Marhamat, ichkariga kiringlar. Алдымге кел. Қайырдысын. Чыға қол, алдымге. Гизна. Нама қылепсін? О, Джой, келгенің яқшы болды. Бізді қамасы яман. Мен Крисінің бобасы хақыда іштім. Эх, Джой, бұ Крисінің хайотыдегі ең яман қафты. Қамасы оның мәктеп тірік бұрчегіден үйге игуананы алып келгенінден башланды. Йоқ! Игуана қочып кетті. Чаршамбы күні туфан болды. Крисінің қонасыға дарақ құлап, оның қолын сындырды. Яна ешет, Крис пошта тарқатып, пұл егеткеніні білердің. Құлас, банк елді пұлыны қам оғылашты. Менімче, ішлер бұдан баттар болмасылыға анық, Джой! Ең яманы есі, бабасының өлімі болды. Сенге жүді қам дәртман. Німі айып қылып мән ке, башымге шындай күллер түшкен болса. Крис, базан шындай... Ахыр менің айбым йоқ. Бабам олды. Крис, қамы йоқны изладым. Иге хеч қайырды йоқ. О, йоқ! Супер китап! Яқшы мен үйді қолып, игуананы үзлайман. Мен сізлеріні бар бұдын йоқатген ва Худоға иманы сынаудан өткен инсан білен таныштыраман.
ho'kizlar xo'jayinimniki. Nimalar bo'lyapti? Hoy, ko'zingizga qarang. Oyoq. Bu hafta men uchun juda yomon o'tdi. Maslahatim, mendan uzoqroq yuring. Gizmo, Vitali, qo'lini och. Yo'q. Ayubning 500 ta ho'kizini o'g'irlashdimi? Qanday ko'ngilsizlik. Kun bulutli bo'lsa-da, yong'in chiqishi aniq. Tan olaman, bundan battari bo'lmaydi deb o'ylagandim. Kris! Men Ayyubga ziyon bermaslik haqida Xudo bilan kelishganman. Biroq farzandlari haqida gap bo'lgan emas. Xatardan uzoqdamiz shekilli. Xo'jayin. Nima gap? Tinchlikmi? Ho'kizlarni omochga qo'shib, yer qaydayotgan edik. Savoliklar hujum qilishdi. Hayvonlarni o'g'irlab ketishdi. Barcha ishchilaringizni o'ldirishdi. Faqat men qochishga ulgurdim, xo'jayin. Osmondan olov tushib, hamma qo'y cho'ponlaringizni kuydirib yubordi. Yolg'iz men tirik qoldim. Shularni sizga aytish uchun keldim. Qaldaylar kelib, tuyalaringizni o'g'irlab ketishdi. Xizmatkorlaringizni esa o'ldirishdi. Zo'rg'a qochib qutulib, shularni sizga aytish uchun keldim. Farzandlaringiz to'ng'ich akasining uyida ziyofat qilib o'tirishgandi. Birdaniga cho'ldan qattiq shamol turib, uyni to'rtala tomonidan urdi. Uy nura bolalaringizni bosib qoldi. Ular halok bo'lishdi. Faqat men qochishga ulgurdim. Shuni sizga aytish uchun keldim. Bular nega boshimizga tushdi? Xudo bergan edi. Xudoning o'zi oldi. Egamning nomiga hamdu sanolar bo'lsin. U Xudodan g'azablanish o'rniga Xudoni ulug'lashdan to'xtamayapti. Sindi, yakson bo'ldi, yengildi. Kechirasan Xudo, men g'alaba qildim. Xorigan yo'lovchiga berish uchun uy egasida biror nima topiladimi? Afsuski, xo'jayin qayg'uda. U borini yo'qotdi. Hech nimasi qolmadi. Rostdanmi? U borini bir kunda yo'qotdi. Oilasini, boyligini. Ha, men ham ko'p falokatlarga uchraganman. Biroq Xudo bunga yo'l qo'ydimi? O, bunday qilishi mumkin emas-ku. Endi Ayyub Xudoni yomon ko'rsa kerak-a? Aynan shu hayron qoldiradi. Nimaiki yuz bermasin, u hamon Xudoni ulug'lamoqda. Odam hamma boyligini, yaqinlarini yo'qotsa-yu, biror marta ham Xudoni ayblamasligi bo'lishi mumkin emas. Xudo, Ayyub baribir sendan yuz o'giradi.
Qayerdan kelyapsan? Yer yuzining u yoqdan bu yoqiga yurib aylanib chiqdim. Qulim Ayyubni ko'rdingmi? Yer yuzida unga o'xshagan hech kim yo'q. U ayibsiz va solih odam. Hali ham solihligida mahkam turibdi. Joniga azob berib ko'rchi. Inson o'z joni evaziga hamma narsadan voz kechadi. Uning tanasini dardga yo'liqtirsang, u seni ulug'lamay, yuzingga qarab seni la'natlaydi. Qanaqasiga bo'lishi mumkin emas. Ulug'lamaydi. Mayli, Ayyubni qo'lingga topshirdim. Uni faqat tirik qoldirgin. Ayyub shunday azoblanadiki, so'nggi nafas qolguncha Xudoni la'natlaydi. Nima gap? Nima? Nimalar bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima gap? Xo'jayin, sizga nima bo'lyapti? Sizga nima bo'ldi? Nima? Nima bo'ldi? Xo'jayin! Talvasa. O'ta yoqimli tovush. Bu ko'rgiliklar qaysi gunohlaringiz uchun? U juda jirkanchli. Hamon solihligingizda mahkam turaverasizmi? Xudoni la'natlang-da, o'lib qo'ya qoling. Sen xuddi ahmoqdek gapiryapsan. Nega Xudoning qo'lidan yaxshi narsalarni olamiz-u, yomonlarini olmas ekanmiz? Uning iymonini qanday qilib susaytirish mumkin? O'ylab ko'rguncha, qachon qachon shunday gaplarni gapirasiz? Qolaverasiz. Yerda sog'liq kishiga yo'q. Yo'q, yo'q. Fikrlaringga qo'shilaman. Yo'q. Nahotki mazax qilib aytgan gaplaring uchun hech kim seni uyaltirmasa, sen men haqman. Bunga ishonchim komil. Do'stlari yo'qlab kelishgani yaxshi bo'pti. Ha, bunday do'stlar bilan dushmanning keragi yo'q. Adolatsiz bo'lmang. Men yomon ish qilmadim. Sizlarni aldamayapman. Men yomonlikni yolg'ondan ajrata olaman. Yomonlikni yolg'ondan ajrata olaman deysanmi? Xudoga yuzlan va to'g'ri yashashni boshla. Xudo begunoh odamni rad etmasligini va gunohkorga yordam berishini bilamiz. Qalbingni Xudoga bag'ishla. Unga yuzlan va gunohdan voz kech. Sen tavba qilishing kerak. Shu sababdan men bilan shunday voqealar sodir bo'ldimi? Men ko'p gunoh qildimmi? Men ham siz bilgancha bilaman. Sizlardan kam emas. Qani endi Qodir Xudo bilan gaplasha olsam, Xudoga o'z da'voimni bildirishni xohlayman. Sizlar esa yolg'on gapiryapsiz. Nima? Senga yordam bergani keldik. Biz seni tushunishga urinyapmiz. Foyda keltirmaydigan tabibga o'xshaysizlar. Qaniydi, jim o'tirsangiz, ana o'shanda dono ish qilgan bo'lardingiz. Nimalar deyapsan? Ayyub bizni eshitmayapti. Uning oldiga bekor keldik. Ey Xudo, sendan ikki narsa so'rayman. Shuni qilsang, yuzimni sendan yashirmayman.
qiynoqlaringni bas qilgin. Vahimang bilan meni qo'rquvga solma. Shundan keyin meni chaqir, javob beraman. Yoki men gapiray, sen esa menga javob ber. Itoatsizliklarimni, gunohlarimni bildirgin menga. Ayub, siz bilan shuncha voqealar sodir bo'ldi. Nahot hozirgacha Xudo siz bilan ekanligiga ishonsangiz. Qani endi aytgan so'zlarim qoyaga abadiy o'yib bitilsa. Ammo bilaman, mening xaloskorim hayotdir. Vaqti kelib u meni himoya qiladi. Terim irib ketgan bo'lsa ham, mana shu tanamda Xudoni ko'raman. Ha, men ko'raman. Boshqa hech kim emas. Yuragim orziqib ketyapti. Siz bobomni eslatib yuboryapsiz. U ham siz kabi iymonli edi. Menga qara, biz unga yordam bermoqchimiz. Maslahat ham. U gunoh qilgan va Xudodan kechirim so'rashi kerakligi. Ayub bilan xayrlashmaysizmi? Biz uchun ham xayrlasha qolinglar. Agar Ayub bo'lganimda, bunday do'stlarni o'chirgan bo'lardim. Nima gap? Do'stlari ketayotganga o'xshaydi. Ular Ayub gunohkor bo'lgani uchun Xudo uni jazolayotganini aytishdi. Lekin Ayub o'zini begunohman dedi. Oh, yo'q. Ayub o'zi shundoq ham baxtsiz. Endi esa uni chaqmoq urishi aniq. Qani edi, menga quloq soladigan birortasi bo'lsa, Qodir Xudo o'zi javob bersin. Bilmay turib gapirayotgan kim? Men bilan yuzma-yuz bo'lishga tayyor bo'l. Seni so'roq qilaman. Javob berchi. Zaminning poydevorini qo'yganimda qayerda eding? Dono ekansan, qani aytchi. Yer yuzining sarhadlarini belgilagan kim? Yerning poydevorini nima ushlab turibdi? Tong yulduzlar jo'r bo'lib qo'shiq kuylaganda, ilohiy zotlar quvonchdan hayqirganda, yerning tamal toshini qo'ygan kim? Dengiz yer tubidan otilib chiqqanda, darvozalarni yopib, to'sgan va bulutlarni dengizga kiyim qilib qo'ygan kim? Men dengizga faqat mana shu yergacha kelasan. Sening mag'rur to'lqinlaring shu yerda to'xtaydi deb aytdim. Sen meni adolatsizlikda ayblamoqchimisan? Meni hukm qilib, o'zingni oqlamoqchimisan? Javob ber. Ha, bilaman. Sen hamma narsani qila olasan. Rejalaringni hech kim buza olmaydi. Bilmay turib donoligimga gumon qilayotgan kim deb so'rading. O'sha men tushunmaydigan narsalar haqida og'iz ochdim. Aqlim yetmas ajoyibotlar haqida gapirdim. Sen haqingda birovlardan eshitgandim. Endi esa ko'zlarim seni ko'ryapti. Shu bois aytganlarimdan voz kechdim. Boshimga tuproq kul sochib tavba qildim. Kris, Bildad Elifaz va Zubar tomon quyun esayapti. Nima? Nima bo'ron? Yashirish kerak. Men qattiq g'azabdaman. Sizlar men haqimda to'g'ri so'zlarni aytmadingiz. Endi 7 ta buqa va 7 ta qo'chqor olib, Ayyubning yoniga boringlar. O'sha yerda o'z gunohlaringiz uchun menga qurbonlik keltiringlar. Ayub sizlar uchun ibodat qiladi. Men uning ibodatlarini qabul qilaman. Sizlarga jazo bermayman.
Ayub! Ayub! Ayub, kechir bizni. Kechir. Ayub xudoga ishonchini yo'qotmadi. Ayub! Ayub! Biz sen bilan ibodat qilamiz. Sen bilan. Xudo bizga sen uchun qurbonlik qilishimizni aytdi. Iltimos, bizni kechir. Dunyoda qayg'u alam chekasizlar. Lekin dadil bo'linglar. Men dunyoni yengdim. Kris, bu Iggy. Ushla uni Gizmo. Hozir ushlaymiz. Ana, barakalla Gizmo. Xo'sh, ishlar o'rniga tushayotganga o'xshaydi. Ha, qiyin paytlarda Ayub kabi xudoga ishonishni men ham o'rganishim kerak. Va nafaqat bunga. Yana nimaga? Ayub meni yana nimagadir o'rgatdi. Ammo men bilaman. Mening najotkorim hayotdir. Vaqti kelib u meni himoya qiladi. Terim irib ketgan bo'lsa ham, mana shu tanamda Xudoni ko'raman. Ha, men uni ko'raman. Bu haqda o'ylashning o'zi quvonchli. Ayub o'z do'stlari uchun ibodat qilganidan keyin egamiz uning boyligini qayta tikladi. Unga oldingidan 2 barobar ko'p baraka berdi. Egamiz Ayubga 7 o'g'il, 3 qiz ham berdi. Butun yurtda Ayubning qizlaridan go'zal qizlar yo'q edi. Shundan keyin Ayub yana 140 yil yashadi. Farzandlar ko'rdi, nabiralar u ularning farzandlarini ham ko'rdi. Hammasi bo'lib 4 nasl ko'rdi. Ayub uzoq umr ko'rib, olamdan o'tdi.
Sana ay kasama.